Hurmatli vatandaşlar, o'rik sharbatini mana sog'inganlar uchun O'zbekistondan sizlarga maxsus musofirlar uchun Qo'qon mashina bozorida mana ko'rlarchi aravachalar bilan o'rik sharbat mana muzdoqqan ekan, maz ekan. Egasi bir narsa deb qo'ying endi musofir yurganlarga. Ayting. Keb ichib ketinglar mana o'rik. Ichib qanaqa mazasi? Naturalmi bu, chistami? Tabii ya. Bunaqa kimikatlar qo'shilmagan. Haligi yapilar bordi, yurakni quvvati, bir narsa-da. Sharbatida. Ha, siz aytib yurdingizmi? Ana o'rtoqlar, o'rikni sharbati yurakni quvvati ekan. Qasratib ichorasizlar, javob beryapti mana. 98-yil, Damas 1, kraskasi tomdan past deyapti o'rtoqlar. Ko'ringlarchi mashinaning holatini. Mana sizlarga yon boshdan ko'rinish ekanda. Xo'p. Endagi ko'pchilik savol tug'iladi. Nima foizda, nima sababdan endi tomdan pastini qilib yuborgandi? O'zim septirganman, hali chuncha pasi borligiga. Oldi orqa but, xudo xolasi. Suyak but. Lubay ustasini olib kelaversin. Gap yo'q. Mana akadan ichki holatlarini ham akkuratni chista toza qilib qo'yibdi. Linonim poligonimiz tashlab olamiz, linonim qilib qo'yib. Mana chiqib tushish joylari polnosi ko'rinishining bu tomon ko'rinishlari mana ko'pchilik akalarimiz shopirda oldidagi passajirdi. O'rnida ko'p divizioniya bo'ladi. Asheti chiqaring. Torpedalarini ko'ringlar. Orqa tomon sidina ko'rinishi, orqa tomon patolog qismining ko'rinishi. Bu tomonda mana kenaylardan yashirgan pullar yengil-yengil yashirib qo'yasizlar. Sefchalar bor ekan. Xo'p. Bo'ldi aka, olib qo'yamiz. Mana akalar, choyxlarini ko'ringlarchi bir qator. Damas birga qiziqqanlar o'rtoqlar. Bu tomon linonimlar, kolonkachalari mana ko'ringlarchi, devo. Ko'rishmi? Bu tomon ko'rinishlari, orqa tomon, orqa ochilmaydi shekilliga. Qadab qo'yibsizlar. Polani nima deb qo'yay? Qanaqa pol aka? Yaxshimi? Yaxshimi? Yorilgan joyi yo'qmi? Bor, brekda. Brekda. Bo'ldi. Benzin yuramish deb? Yuradi. Yuradi. Qanaqa bitta dokumentlar o'tkazib olish generalni? Liboy holatga bitiradi. Liboy holatga bitiradi. Bo'ldi. Nech pul aytyapsiz aka? Nasıl bahası var? İki harap. Çıralı kıbiramız. Naksana yiyin, her zaman kıbiramız. Variant kederin. 1000 dolar nakt pulu var. Koyanını Toroy'da uzuarsın. Kimge? Şimdi barda şuna kodamlar. Komentariyada soruşan 1000 dolar gidemez sopşim kireke. Variant ki işançlı adamlar gidiydi. Andi John'dan, Farg'onadan, Namangan'dan, pulni vodiyga berin şunu variant ki. Qinalib qolasizmi? Naqdga nech pulga berasiz bo'pti? Naqdga kelishtirib beraman. 1800 naqd puli borchi. 1800 ga yo'q. Bera olmaysizmi? Nech pul qildi endi qo'ni-qo'shni bozor? Yo'q, hali naqdi yo'q, qo'shib bo'ldi. 2,5 ming kami bor deb qo'yaman aka. Chiroyli qilib berasiz dehqonlar. Qilib beraman. Nima egizating? 99 lik. Aha. Ha? Aha. Yozyapsizmi? Yozyapman. Ha. Aytoring. 9696. Aha. 5577. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. O'rtoqlar 2500 ga ko'ringlarchi. Kami bor deyapti. 2500 kami bor. Tikoni puli ham emas, daje bu. Tikoni, normal tikoni puli. 2014-yilda ishlab chiqarilgan changlari bilan ko'ringlarchi aka, saqlangan mashina ekan. Probegi qancha buni? Probegi 5400 km yo'l yurdi. 5400 km yurgan. 2014-yil. Qayerda saqladinglar buni? Uyda darvozaxonaga o'radik. Darvozaxonaga o'ragansiz. Atrofi qish bilan o'lib qoldik. Yashang, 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 yashang. Kraskasi top toza. Toza. Javob. Javob. Bo'laveradi. Texnik holatini so'ramay qo'yray aka. Ideal. Ideal holatda. Aha. Gaz pas eshitmasi yo'q. Gaz ham o'ynatmagansiz. Gaz ko'rmagan. Bo'ldi akalar, ko'ringlarchi mana holatlarini, balonlari ham. Ashi mana yap yangidek. Polnosti. Zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, uyga olib kelgan, darvozaxonaga o'ragan tirs-tirs. E, mana desam, qanday yuragilar qizib, minmadinglar, 2014 bo'lsa, bu yoqdan 7 yil bo'lyaptimi? Ha. 7 yildan beri 5400 km. Magnitofon holatlar, ichki holatlar, orqa tomon sidiniya, patolog mana oppoq, polnosti, stoykalari. Yaxshi. Mana motorini bitta ko'rsatib qo'ysam maylimi? Qani? Bismillahir rahmonir rahim. Nimalar bo'lyapti akalar? Changlari bilan chiqdi buni qarang. Mana sizlarga changlari. Yaxshi. Dokumentlar qanaqa bitadi? Dokument
O'tkizib olish? Generalni? Xolasi o'tkizib olsam, xolasi generalni. Bo'ldi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik o'rtoqlar, muammo bo'lmaydi. Texnik holatni ideal deb ko'ra. Asaka variantmi? Asaka variant. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Bo'laveradi o'rtoqlar. Tegmaydimi? Tegib qoladi kana. Qani, barbi pollar top-toza bo'ladi o'rtoqlar, ko'ringlarchi mana choklari ham. Ash qanday chiqqan bo'lsa, umuman shunday turibdi-kilar. Yaxshigina holatda. Voy voy voy. Yaxshi. Akalar ko'rib o'tirarmi, ichilarda niyat qilib, bizga nasib qilsin deb bitta-bitta like deb bosib qo'yinglar mana. Bonusdi. Yaxshigina holatda. Ichaklari ham yap yangidek, tarpidalari ham yap yangidek. Umuman aytlarim, qaranglar, oppoq degi. Nech pul deyapsiz buni? 7200 tushib beraman, kami bor. 2019 lar narxini aytib qo'ydingiz lekin. Variantga bering. Variantga yo'q narx. Naqami? Moshinaga moshina almashtirsak-chi, barcha. Bo'laveradi, barterga. Eskida emas bo'lsa ham bo'laveradi. Bilis men seni gaplashamiz. O'zingizkimi, dehqonchilikmi bu? O'zimizniki, dehqonchilik. O'z nomingizda. Ha, pul kerak. Jinni pul kerak bo'lsa, pul kerak yo'namiz. Yo'namiz. Dehqonlar bor, yangi minaman deganlar. Rossiyada yuribdi, u necha yildan beri ishlab. Aloqaga chiqdi. Ashlar 6000 beli sinmagandan sanasa naqdga berdingizmi? Yo'q. 6900 ga bermadim. 6900 qilishdimi? Shuni ya? 14 ding? 6900 yetmanda bermadim. Oldingizga qo'ying. 6900 qilmagandir. 19 olyapti 6900 ga. 19 ning farqi bor aka. Nima farqi bor? Asaka variantda bu. Asaka variantmi? Hozir Jizzaxdan chiqyapti-da? Xoraz. Xorazimdanmi? Xovalardan chiqyapti. Nima farqi bor endi buni? Ot bilan tuyachalik. Yo'q-ku. Galovkalar, motorlar, choklar. Uyadagilar hafsala qilmayapti. Xerazimlar. Xeraz. Asaka. Men kelib 21 da ustaga olib borasiz, eshiklariga o'tkazib. Bittaga oldi 2021-yil salondan olib chiqib 900 dollar sarfladi. Qarang, 900 dollar. Kelishtirib berasizmi uni? Kelishtirib beraman. Bankdan pul bersa-chi? Bo'laveradi. Vatandoshlar, Asaka variant ekan 2014-yil 5400 dan kraska top-toza ideal variantda javob deyapti. Mana bozorda turibman dedi, 6900 yertaman kelib narxlishdi, bermadim dedi. Endi pul sizlarga, xudo xolasa kimdir masalan davay deb olishi mumkin, yana kimdir telefon qilib bir qator tortishib, talashib arzonroq olsanglar biz ham xursand bo'lamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. Aha. 677. Aha. 4106. 4106. Eshik qayerda? Oltariq. Oltariq. Oltariqdan kelibdi mana o'rtoqlar, kommentariyada yozinglar Oltariq deb. Aka bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Ko'ringlar, chakalar 2012-yil 168 ming yurgan, rangi oppoq, Damas 2. Balon holatlarini ko'rib turibsizlar, yap yangidek holatda. Hozir yana ham yaqinroq. Aka kraskasi qanaqa buni? Yo'q, umuman. Javob, ha? Probegini aytdim o'rtoqlar. Mana mashinaning holati. Balonlar qarab qo'yinglar. Yap yangidek-ku, ha? Rinonim qilingan. Mana ichki holatlarini, choklarini ko'rinishi, eshik holatlarini ko'rinishi, bu tomon germetiklarini, polisi mashinaning holatini ko'rinishi. Bar mana sizlarga 168 ming. Orqa tomon sidenya, patolog, ikki tomon stoki holatlarining ko'rinishi. Yaxshi. Ko'ringlarchi, choklarini ham ko'rsatadiganlarga, mana sizlarga chok qismlarining holati yaxshigina o'rtoqlar. Xo'p, deganda, orqa tomondan ko'rinish akalar. Bir qator mana holat. Yangidek qilib qo'ygan. Tashqini ham bir polirovka qilib qo'yganmi, ja bo'lakchayu. Mana sizga chok qismlarining ko'rinishi, tomon ko'rinishlari. Mana akalar, bu tomon ko'rinishlari, bu tomon ko'rinishlari, polnostik holati. Hop. Bu tomon pollar akalar mana. Bu tomon ko'rinishlari, ichki pol, patolog, polnostik kolonkachalarini qaranglar. Mana sizlarga holat. Aka, flabbi, hamma yo'q ishlaydi, magnetofon kolonka bor. Mashina texnik holatidan gapiring. Aloq darajada. Xudo xolasi. Mosta 30 40 foiz ovoz bor xolos. Aha. Qadoy korobka. Motorda rasxodlar? Umuman yo'q. Javob, ha? Yurgan ekan chunki motor ochilmagan. Bo'ldi, hech gap yo'q. Super o'rtoqlar. Nech pul aytyapsiz buni? 6000 kam bor. Hop. Variantga bering. Yo'q. Bermaysizlar. Barterga qanaqa? Barterga kelishaveramiz. Bo'laveradi.
Ajdaniya qilib berasizmi? Mol qo'yimni sotguncha 20 kunga? 20 kun bir oy bo'laveradi. Bo'laveradi. Bankdan pul bersa-chi? Yo'q bo'laveradi. Unaqasiga ham kelishilaveradi, o'rtoqlar, mana sizlarga. Kelishtirib berasiz naqdga. Kelishtirib beraman. Oxiri necha pul qildi bozor qo'yni qo'ydi? 54 naqdga bermadim. Yo'q-a? Hozirgi haftada 5000 chetda yurgan. Chetda yurgan musofirlar ash puldi bersin, bering. Qo'shadi. Yo'qmas. Hozirroq. Shartchiq. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. Aha. 580. Aha. 67 67. Aka, xizmatdan sog' bo'ling. Chiroyli qilib bering, xudo xolasin. O'rtoqlar, telefon qilaverasiz. 2018-yil. Kraskasi top-toza, probegi 180 ming yurgan, rangi oppoq Damas 2. Ko'ringlarchi, balon holatlarining ko'rinishi, polnisi ichki holatlari, krilalari. Xo'p, linonim qilamiz, polik tashlab qo'ygan. Eshik holatlari mana kelar, qanday yangi deb turibdi. Chiqib tushish joylarining ko'rinishi. Ko'ringlarchi, mana sizlarga holati. Xo'p. Signallar 180 ming, magnitofon holatlari, orqa tomon sideniya, patolog, ikki tomon stoyka qismlarining ko'rinishi va holatlari. Yaxshigina. Xo'p, yaxshi o'rtoqlar, bu tomon ko'rinishlarini ko'ringlarchi. Holati. Aha. Xo'p, aha. Sideniya, orqa tomon sideniya, patolog qismlari. Yaxshi. Aka? Shep. Texnik holat qanaqa buni? Holati zo'r, hali mos motor korobka ham yo'q hozir. Ham yo'q hozir. Motorda rasvodlar yo'q. Gap yo'q. Javob xudo xolasa, ana kelar ko'raverasizlar. Benzinga yuradimi? Gazga ham, benzinga ham yuradi o'rtoqlar. Bemalol ko'rib, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana orqa tomondan ko'rinishi. Bu tomon ko'rinishlari mana pastki qismlari temir. Polon qulflab qo'yibdi-yu. Pollari xudo xolasa toza kelar. Chunki ham yo'qga javob deyapti ekamiz. Shuning uchun vaqtinglarda olmay. Bu yerda juda bozor boshlanib ketdi. Aka necha pul deyapsiz buni? 6800. Hammaga nasib qilsin o'rtoqlar. 6800 kamini qilib beramiz. Variantga bering shuni. Naqdmi faqat? Bankdan pul bersak-chi? Bo'laveradi. Naqdqorzonroq qilib berasiz. Albatta. Albatta, gap yo'q. Assalomu alaykum. Siz qayerdasiz? Mana kelar, hozir nomerini olaman. Shahar tomon. Hop. Mashina nomeri qo'yilganmi? Ko'ringlar-chi. Necha nomer? Qo'lga ehtiyot bo'ling, hop. Aka, oltinni pastda shitiriga bitami? Oltini tepasimi? Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying siz xaridorlaringiz. Aha. 685. Aha. 6260. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Xaridorlar kelib, pol o'rtoqlar bo'lmasa, yaxshilab sizlarga bozor qilib berardim. Ko'rlarchi, Damas 2 ni yangi deb olib. Mashina olyapti. Bu Generalni o'zingizdan 100 dollar so'rayapti-da, yo'q, berdim. Xo'p, qarayak, 53 bo'lyapti generalni Baraka bo'ldi o'rtoqlar, 5300. 5300 baraka bo'ldi. 11-yil 5300 ga baraka bo'ldi. Ko'zim oldi o'rtoqlar, ko'raverasizlar. Bir res. 5000. Akalar davom etamiz. 2015-yil. Kraskasi top-toza. Bruk 8000 yurgan. Maloshni svetdagi Damas 2.
Ko'rib o'zlar bir qator baho beraverasizlar akalar. Changlari bilan olib chiqibdi. Kiyimda shunday menga ham qo'yib qo'ygan mana. Balon holatlarining ko'rinishi akalar, ko'rinlarchi yap yangi 12 balonlar, paroglari, krilalari yaxshi linonim qilingan, polik tashlangan, eshik holatlari mana chiqib tush joylari mana ko'rinlar bir qator. Hop, bu tomon ko'rinishlari, sigenlar akalar mana. Tarpedalarning ustki qismlari, ko'rasizlar, patolog qismlari, orqa tomon patolog va ikki tomon stoyka holatlari. Aka, buni bir texnik holat qanaqa? Motorlar, asotlar, hadavoy korobkalar javobi bo'ladi. O'z nomingizdami? Mana akalar. O'tkazib olish generali muammo bo'lmaydi. Benzin, gaz, gazi ham bor benzin. Ikkovsi ham yuraveradi o'rtoqlar. Mana orqa tomondan ko'rinishi. Sizlarga mashinaning holati. Pollarini ukam ko'rsatadiganlarga assalomu alaykum. Alaykum assalom. Benzin, gazga bir xilda uchib ketaveradi. Gap yo'q. Bog'lasa tiqir degan joyi yo'q. Umuman. Motorga kimish tegmagan. Qayerda kiydi mashina? Toshkent. Toshkent. Dokument shu yerda bitadi. O'tkazib olish generalining nomi bo'lmaydi. Gap yo'q. Mana akalar ko'raverasizlar. Metan gazlar yangi. Bo'ldi. Nech plat yaxshi shet kelishtirib. Dehqoniga kelishtirib berasizmi? 6000 ozgina yo'l qilib. Afshibkalar. Variantga bering. 3000 puli bor. 600 orishga. Bo'lmaydimi? Ko'tara olmaydi. Ko'tara olmaydi. Nimaga ko'tara olmaydi? Narx qo'shilib ketdi. Ashqa tayyorlar bor. O'zim Rossiyadaman ukam. Uydagilar chiqadi. 3000 naqd bor. Meni turishaveradi. Men bu yerdan Rossiyadan pulimni olib, tir-sir jo'nataman. Uydagilar olib o'tib beradi, deyapti. Kelishaveramizmi? Bir telefon qilib ko'rsin, maslahatlashib ko'ringlar aka. Bo'ldi, ho'p. Bo'ldi, gap yo'q. Bankdan pul olib bersak-chi? Bo'laveradi. Bankdan pul olib bersak, qulayroq bo'ladi. Bo'laveradi. Barterga qanaqa? Barter qilaveramiz. Qilaveramiz. Yangi eski damaslarga plus minusini gaplash. Naqd qarzonroq bering. Naqdni jindi kelishtirib beramiz. 5000 belsinmagani bor. Yo'q, bunaqalar masalaga bo'lmaydi. Nechini ko'rdi oxir bermaganingiz? 57. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 170. Aha. 54 80. 54 80. Bozoringiz bersin. Xizmatdamiz aka. Xo'p, sog' bo'ling. 2011 top toza 164 ming yurgan 5600 dan o'tib beramiz. Damas 2 deyapdi. Yana ham oxirda men sizlarga hozir gaplashib beraman. Balon holatlari yap yangidek, kalpaklari bilan ichki kiriklar paroglarini ko'ringlar chakada. Yaxshi holatda linonim qilingan polik tashlangan, eshiklarining ko'rinishi, chiqib tushish joylari, sideniya mana kadar ko'rinishi 164 ming magnetofon pioner torpedalarining qismi orqa tomon bo'lmasa patologlari mana kadar ko'rinishi kojani stoykalari apshiklab bo'lmasa kojani. Xo'p, texnik holat qanaqa aka? Texnik holati yaxshi. Motorlar asfalt yo'q. Umuman. Hadavoy korobka, ovoz chiqishlar. Xudo xolasi zo'r bo'ladi bu yer. Chotki. Gap yo'q. O'tkazib olish generalning qanaqa bo'ladi? Hammasini qilaveradi. Eshik qayerda? Yeşil Aypanda. Aypanda. Bo'ldi gap yo'q. Aypanlar kommentariyada fikrlar qoldiringlar. Sizlardan mana mashina kelibdi. Aypanda havos kelib turibdi akalar. Ani, bismillahir rahmanir rahim. Orqa tomonlari ham tikkadik. Bo'ldi aka mana. Pol qismlarining ko'rinishi akalar. Bu tomon ko'rinishlari mana pol qismlari akalar ko'raverasizlar. De, choklarini ko'ringlar bir qator akalar. Yaxshigina holatda. Bu tomon ko'rinishlari, patologlari, bu tomon ko'rinishlari. Hop, yaxshi. Benzin, gaz muammo bo'lmaydi? Tamoman yeka bo'lgan. Gap yo'q. Xo'p. Mashinangizga o'xshab, endi narxini ham chiroyli qilib bering bir. 5700 dan o'tib beramiz. 5700 dan o'tib berasiz. Variantga bering shuni. Yo'q, variant yo'q. Yaypanga ham bermaysizmi? Yo'q. Qo'qonda o'ziga ham bermaysizmi? Variant yo'q. Biroq yarim oyga chinday pulni puli yetmay qolsa beramiz. Bankdan pul olsak-chi? Unga o'ynaveramiz, bankdan. Barter? Bo'laveradi, barter. Bo'laveradi. Bir oy ham olib qo'yni, sotguncha kutib turasiz. Ha, shunaqa bo'laveradi. Naqdga arzonroq bering. Ha, beramiz-da. Nech pul dedingiz o'z aka? 5700 dan. Shuni o'chiga o'xshaysa, tergovchi to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Biz faqat obunachilar tarafda bilamiz. O'chiga o'xshaysiz. Aka, 4800 naqd belisinmagandan puli bor. Musofirda yurganlar. Bo'ldi. Shular mehnatini bir hurmat qilib bering, chiroyli qilib. Verdik maaş pulga. Oldi deyapti. 4800 ga xolasi unaqasi. Bo'ldi. Bu 11 tozada, ya'ni bu bo'lmaydi. Bundan arzonroqlari bor, ular beramiz. Bo'ldi, xudo xolasa telefon qiladi.
Bunu yakarak çıralı gibi birazsa. Numarınızı açıp koyun. 91'lik. Aha. 143. Aha. 27.46. 27.46. Vatandaşlar, xudo xolasa akaga telefon qilasizlar, chiroyli qilib arzonroq qilib beraman dedi. Bitmagan ishda o'zi yo'q. Ha aka. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Xizmat bo'lsa shu yerdan. Nima bo'lmadi? Aka reklama qilib qo'yaylikmi? Reklama? Necha yil? 19.000. Ana bo'lmasa 19 ga 20 dan so'raganlar, ko'ringlarchi. Rangi oppoq Damas 2. Kraskasi top tozamishi? Top toza. Balon holatlarini ko'ringlarchi, ichki holat kiringlar, polnosti yap yangi deb. Texnik holatini so'ramay qo'ray. Sizga ham o'ra qilmay, ideal xudo xolasa. Kraska top toza. Mana akalar ideal xudo xolasa, yap yangi deb ko'ringlarchi. Polnosti choklarini sidiyalar 43 ming yurganman. Telefon holatlari, orqa tomon sidiyalar ko'rinishi, patolog qismlari, ikki tomon stoyka holatlari. Ham yo'q xudo xolasa zo'r. Gap yo'q o'rtoqlar. Gap yo'q. Prosta gap yo'q. Ideal mana ko'ringlarchi. Dokumentlar o'tkazib olish generalni. Liboy bo'ruvlar. Nech pul deyapsiz endi buni? 7500. Variant kering. Beringizmi? Bo'ldi. Bankdan pul olsa 2-3 kun bo'lsa mayli. Xo'p. Ajdaniya qanaqa? Mol qo'yini sotkinchi. 1 hafta. 1 hafta. 7000 to'g'ri pulim bor deganlarchi. Nomeringizni aytib qo'ying. 91. Aha. 147-02-68. Bo'ldi. Bo'z oylar bersin aka, xizmatdamiz. O'rtoqlar, barcha-barchaga shunaqa mashinalar minish nasib qilsin. Ko'rasizlar mana Damaslardan. 2000-yildan Damas 1 dan boshlandi. Rangi oppoq 13 balon kalpaklari bilan ko'rinlarchi mashinaning holatini. Aka, kraskalari qanaqa buni? 60-70% bor. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo xolasa chiroyli qilib berasiz. Texnik holati chi? Korobka moslari yaxshi. Ana balon holatlarining ko'rinishi. Xo'p, motorda rasvodlar yo'q. Qadovoy korobkalar chi? Zo'r, bar, sideniya, linonum, polik. Ichini yaxshi go'zal qilib qo'yibsiz lekin. Kojinniyaklar ko'ringlarchi, ancha muncha damas ikkini ortda qoldirayotgan. Anaklar salonlarga yaxshigina qaralgan, sideniya, patologlar, ikki tomonga shukkalar. Polnosti qismlari mana ko'ringlar mana. Tarpedalar ustuni 719 mingni ko'rsatyapti probegi. Yaxshi. Qani polnosti choklarini ham ko'rsatadiganlarga chok qismlarining holati aka. Ko'rasizlar sideniya. Hop. Patolog qismlarining ko'rinishi holati yaxshigina. Yaxshi. Orqa tomondan ko'rinish aklar mana ko'ringlarchi polnosti holatlarini. Hoppa, temaydi maki ish qilib. Mana choklarini ko'ringlarchi aka, polnosti holatlari. Aga benzinga yuradi mashina. Yuradi. Gazda o'rnatilgan. Temir metal. O'tkazib olish generalning qanaqa bo'ladi? Bo'laveradi hammasi. Bo'laveradi hammasi. Mana sizlarga holati mashinaning. Bu tomon ko'rinishlari, sideniya, pol, atolog, ikki tomon stoyka qismlari yaxshigina. Nech pul aytyapsiz endi shep buni? Kelishtirib minarmonga arzonroq qilib berasiz. Beramiz o'zaro. 2600 beli sinmagan naqd pulimiz bor. 3000 dan chetcha deyapti. Ana bo'lmasa. Ana bo'lmasa. To'g'riga bering, hech bo'lmasa borana dehqonga. Bo'ldi. Variantga qanaqa? Variantga yo'q, 10-15 kun yig'oyincha bo'ladi aka. Mashinani boshqa almashtirsak-chi? Bo'laveradi, bo'lsa barter. Bo'laveradi, barterga. Naqdga arzonroq berasiz. Beramiz aka. Bo'ldi, gap yo'q. Nomingiz aytib qo'ying. 94lik, 399, 373. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling.